Assalomu alaykum. Efirda Agar. Ayni dam ko'rsatuvimizda bolalarga nisbatan shafqatsizlik va bullying muammolari, ular bilan qanday kurashish kerak mavzusida so'z yuritamiz va mavzuni muhokama qilish uchun studiyamizga mutaxassislarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. UNICEF ma'lumotlariga ko'ra, 13-15 yoshli 150 millionga yaqin bola, ya'ni dunyo o'quvchilarining yarmi maktabda tengdoshlari tomonidan zo'ravonlikka duchor bo'lishlar haqida xabar bergan. Har 10 boladan biri har kuni yoki haftada bu zo'ravonlikni boshdan kechiradi. Bullying butun dunyodagi bolalar hayotini bir qismiga aylandi. Bunday zo'ravonlik salbiy oqibatlarga olib keladi. Jismoniy zarar va hatto o'lim holatlari kuzatilgan. Kelinglar, eng avvalo bullying haqida tomoshabinlarimizga qisqacha bir ma'lumot berib o'tsak-da, bullying nima va uni qanday aniqlash mumkin? Bullying so'zi bizga chet eldan kirib kelgan. Birinchi bo'lib bullying haqida Shvetsariyada gapirishni boshlashgan. 60-yillarda shu bilan o'zi bullying doim bo'lib kelgan. U tarjima qilganda tazyiq va zo'ravonlik ma'nosini bildiradi. Asosan bullying hozirgi kunda keng tarqalgan yoshi bu 14 yoshgacha bo'lgan o'smirlarda. Aksariyat 6-sinfdan 8-sinf o'quvchilarini o'rtasida bullying tarqalib bormoqda. Buni natijasi nimada? Boshlang'ich sinfdan bola chiqayotganda yetarlicha emotsional immunitet resursi bilan уже o'smirlik davriga chiqishi boshlaydi. Agarda shu ichki resursi yetarli bo'lsa, bola o'zi haqida tushunchaga ega bo'lsa, o'zini ruhiyati, emotsiyalari haqida tushunchaga ega bo'lsa, ota-onadan yetarli mehr-muhabbat, ishonch olgan bo'lsa, hammasi shu resursga kiradi, bola to'laqonli, demak, o'zini tengdoshlari orasida o'zini joyini topa biladi. Shunda bullyingda 3 ta qatnashchi bo'ladi. Bu buller, jertva va ishtirokchilar. Jabr deydi va ishtirokchilar. Buller demak bu agressor, bosim o'tkazadigan, o'zini kuchini namoyon etadigan. Buller ham o'zini yarasha travmasi bo'ladi, chunki misol uchun oilasida o'zini o'rnini topa olmagan bo'ladi, ota-onasiga yetarli vaqt ajratishmaydi balki unga yoki uyda agressiyaga duchor bo'lgan bo'ladi yoki tazyiq va zo'ravonlik ota-onasi tomonidan bo'lgan bo'ladi yoki qanaqadir boshqa vaziyatlar bo'lgan bo'ladi tazyiq bo'yicha. O'zini o'rnini topa olmaydi uyda, shu bilan o'zini o'rnini tengdoshlari orasida o'zini kuchi orqali topishga harakat qiladi. Shunda u doimo o'zini kuchliligini, o'zini agressiyasini tasdiqlab turishi kerak. O'zini joyiga ega bo'lish uchun u uchun unga jertva kerak. Demak, nima qiladi? O'zini kuchini o'sha kuzatuvchilarga ko'rsatadi. Bitta demak, kim tikroq, zaifroq bolalarni tanlaydi. Misol uchun u ham bo'lsa, misol odamlar o'sha o'quvchilarning orasida qaysi birini tanlashi u ham bitta masalada, chunki har bitta bola o'sha uni o'rnida bo'lishi mumkin. Ular misol uchun alochi ham bo'lishi mumkin, o'qituvchilarni yaxshi ko'rgan o'quvchisi bo'lishi mumkin, qasddan uni keyin xafa qiladi agressor. U bo'lmasa achki taqadigan bola bo'lishi mumkin, u misol qulog'i kattaroq bola bo'lishi mumkin, nima qiladi? Laqam to'qiydi, uni masxara qiladi, uni misol uchun jismoniy zo'ravonlik yetkazishi mumkin. Shu bilan birga u har gal o'zini mana shunaqa namoyon qilib turishi kerak. Demak, shu jertva rolida bo'lgan bola, uni ham o'zini qo'rquvlar bor. Demak, ijtimoiylashuvi yetarli darajada emas. Ota-onasi bilan munosabati yaxshi emas. Yoki onasi juda ham, ota-onasi juda ham uni erkalatvarishgan bo'ladi, yoki unga ham yetarli kuch berishmagan bo'ladi. Ota-onasi bilan birgalikda ishonch hosil qilmagan ota-onasidan. Ya'ni nima bo'ladi? Bu yerda ota-ona mana keladi, bir-ikki marta meni xafa qilishdi deydi. Men ota-ona otalar uyaladida, "Sen mani o'g'limsan, sen javob bera olmadingmi? Sen shunga
sen şuna kalmışsın, yaşlap uğur, ertege man gitti sen uğurup gelesen dedi. O yana uğurup gelemiydi, şu bilen cim dami içi de yapıramıydı. Çünkü biledi ki, hozma eğer otam gitsem, bana uğurşadılar dedi. A ota ona şuna kapayıttı, cüdeyem itibarlı buluş gibi. Bolanı çünkü hulkoz geradı. Cüdeyem hadiksiriydi gön bu kalardı. Kigin tana jarohatlari paydo bo'ladi. Ko'karishlar, qanaqadir og'riqlar, ko'krak qafasida, oyog'ida, boshida, misol ko'zi ko'karib kelishi mumkin. Bekitadi bola, yoki xonasiga kirib ketadi, chiqmaydi yoki o'qishi pasayib ketadi. Shuning uchun ota-ona doimo boladan xabardor bo'lish kerak shu paytda. Qarangda bu holatni sezdirmasdan, uydan sezdirmagan holda, masalan, uydagilar sezmasa-da, balki bu e'tiborsizlikdir ota-ona tomonidan, yoki shunday holatlar bo'lishi mumkin. Mana bolamiz har doimgidek yuribdi, lekin u qayerdadir kimdandir mana shunday ta'ziqqa uchrab yurgan. Lekin o'zi ko'nglida ichida yashirib yuradi-da, ota-onaga hech narsa sezdirmaydi. Shunaqa holatlar bo'lishi mumkinmi? Endi agarda biz mana hozir bullying degan so'zga e'tibor qaratayapmiz va bu jamiyatda keng tarqalib boryapti. Aslida buni ma'nosini ko'proq tushunishmayapti xalqimiz. Umuman bizda o'sha qonunchiligimizda bolalarni zo'ravonlikning har qanday shaklida. Misol biz zo'ravonlik sanaganimizda jismoniy, ruhiy, jinsiy g'amxo'rlik ko'rsatmaslik, beparvolik yoki o'zining qonuniy vakillari tomonidan unga nisbatan eksploatatsiya juda ko'p endi mana bullying ham shuni bir shakli sifatida. Bu azaldan uchrab kelgan. Azaldan bu holatlarni ko'rganmiz biz, lekin bizda shunaqa fikr shakllanganki, odatiy holat, bolalik, bolalar o'rtasida uchraydigan holat degan tushunchalar bilan kelganmiz. Yana bir tomoni bizda o'sha ota-onalarimizni o'zida agar biz savol o'tkazsak, ijtimoiy so'rovlar ko'p o'tkazilgan. Bolani tarbiyalashda qaysi usullardan foydalanasiz deyilsa, albatta u o'sha zo'ravonlikni bir ko'rinishini albatta aytadi. Shu 1 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan bolalar, demak, 3dan 2 qism bolalari bu oilada zo'ravonlik ko'rib katta bo'layotgan bolalar. Bu mana shu bolalarning 60%ini tashkil qiladi. Bu hatto ota-ona bolasiga zo'ravonlik emas, bu tarbiya qilayotganligini da'vo qiladi. Tarbiya usullaridan biriligini, hatto o'sha tovushini baland ko'tarib gapirish, qo'rqitish yoki bo'lmasa uni jismoniy zo'ravonlik qilish holatlari bilan. Va mana shunday oilada katta bo'lgan bola, mana mutaxassisimiz yuqorida to'g'ri aytdi. Demak, jamiyatda o'zini o'rnini topish uchun, o'zini ko'rsatib qo'yish uchun kimligini o'sha bo'yam shu shaxsligini ko'rsatib qo'yish uchun, demak, kimdandir foydalanishga qarab boryapti. Endi bizda bullying holatlari maktablarimizda juda ham ko'p. Bu mana yaqindagi yo'nalishni o'sha O'zbekistondagi bolalar va o'smirlar vaziyatini tahlili bo'yicha statistik ma'lumotlarda ta'lim olishga to'sqinlik qiladigan sabablardan biri bu bullying. Demak, buni biz aniqlash uchun va bunga qarshi kurashish uchun nimalar qilishimiz kerak degan savol baribir yana ko'ndalang bo'lyapti. Shu nuqtadan kelganda O'zbekiston o'sha bola huquqlarini ta'minlash sohasida ustuvor islohotlarni amalga oshiryapti. O'sha mustaqilligimizning ilk yilida biz bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyani qabul qilganmiz 92-yilda, 94-yildan boshlab kuchga turibdi. Shu konvensiyaning 19-chi moddasida bizga yuklatilgan majburiyatlarni ichida bolani zo'ravonlikni har qanday shaklidan himoya qilish va buni doirasida biz qonuniy, ma'muriy, kerak bo'lsa sud tartibida chora tadbirlar qo'llashimiz belgilangan. Bu bizni bola huquqlari kafolatlari to'g'risidagi qonunimizda ham turibdi 10-chi moddasida. Lekin nega bizda yangi qonun zarurati paydo bo'lyapti? Nega biz bullingni qonunga kiritayapmiz va bunga o'sha qonuniy atama sifatida qabul qilyapmiz, tushuncha beryapmiz. Chunki biz mana shu ko'rsatgan zo'ravonlikni oldini olish bo'yicha qo'llayotgan choralarimizda va javobgarliklarimizda bullying tushunchasi hozircha yo'q. To'g'ri, jismoniy
zo'ravonlikka biz chora ko'rishimiz mumkin. Haqorat, tuhmat, shani, qadr-qimmat kamsitilsa qilishimiz mumkin. Hattoki biz ruhiy jarohatlarni ham o'sha javobgarlik masalasida tasniflashimiz ancha murakkab. Shu jihatdan bunga tushuncha berildi va buni amalga oshirish mexanizmi. Mana yaqindagina o'sha avgust oyida Senat tomonidan ma'qullandi. Bolalarni zo'ravonlikni barcha shakllardan himoya qilish to'g'risidagi qonunimiz. Va shu yerda bu bilan qanday kurashamiz? Qaysi organlar ishtirok etadi? Ularning vakolati qanday? Huquqlari qanday? Va o'zaro hamkorligimiz. Mana hozir savol ham to'g'ri qo'yildi. Bunlarni qanday aniqlaymiz? Bizda buni ochiq aytamiz, O'zbekistonda hali bu ma'lumotlar to'plangani yo'q. Saralangani yo'q, tahlil qilingani yo'q. O'sha ishtirok etuvchi organlar o'rtasida bu bir muhokama qilinib, buni biz hozir O'zbekistondagi umumiy vaziyatni ko'zimizda oldimizga keltira olmaymiz. Mana xohlagan organizmdan so'rang, O'zbekistonda qancha bola bullingni qurboni yoki qanchasi bo'lyapti? Qayerlarda paydo bo'lyapti? Shu jihatdan bu yerda o'sha har bir organga vazifalar qo'yildi va uni muvofiqlashtiruvchi organi shakllantirildi. Hamda o'sha bullying holatlarida birinchi xabardorlik. Kim xabar beradi, qanday xabar beradi? Bu uchun bullying bo'yicha ma'lumotga ega bo'lgan mutaxassislar shakllanishi kerak. Va bu mutaxassislar o'qitilgan bo'lishi kerak. Bu mutaxassis endi deylik yuqori darajada emas, bu quyi darajada. O'sha qo'ni qo'shni hattoki maktab, maktabgacha ta'lim muassasalaridagi eng past darajada turgan xodimlar darajasida bundan xabardorlik va bu doirasida bilimga ega bo'lish kerak. Busiz buniqa bo'lmaydi. Birinchi xabar, ikkinchi olingan xabarni tahlili, uchinchisi organlarni ko'magi. Osha bullying sodir bo'lgan va bullying qurboniga nisbatan biz qanday xizmatlar taklif qilamiz? Ijtimoiy xizmatlar, huquqiy xizmatlar, tibbiy xizmatlar va buni samarasini bu yerda osha profilaktika juda ham muhim rol o'ynaydi. Shu bilan birgalikda buni samarasi. Biz misol bullyingni qonun doirasida olib chiqib buni mustahkamlaymizki, buni zo'ravonlik sifatida tan olish bu endi oddiy holat emas. Bunga o'sha zo'ravonga qo'llanilgan ta'sir choralari qo'llaniladi. Va buni misol o'sha ijtimoiy va iqtisodiy oqibatlari juda ham og'ir. Bullying har qanday mamlakatda uchraydi. Rivojlangan, rivojlanayotgan, hatto rivojlangan mamlakatning iqtisodiyotiga ham bullying juda katta zarar beradi. Agar biz hozirdan mana shunga munosabatimizni o'zgartirmasak va hozirdan biz buni tan olmasak, hozirdan bunga qarshi o'sha samarali ta'sir vositalar va kuchlar bilan yondashmasak, demak bu bizni muammo o'zini girdobiga tortib keta boshlaydi. Endi bullyingga uchragan bolalar mana mutaxassisimiz ham to'g'ri aytayapti. Avvalo oilada. O'sha tarbiyani to'g'ri emasligi. To'g'ri tarbiya beraman degan nuqtadan ota-ona xatolikka yo'l qo'yayotganligi. Demak, biz islohotlarni oiladan boshlashimiz kerak. Mahalla, mana hozir mahallamiz 7-talik ishlayapti. Bular ham shunaqa muammo borligini, bu zo'ravonlik ekanligini, bu ertaga o'zining salbiy oqibatlarini ko'rsatishini bilish kerak. Mana hozir bizda voyaga yetmaganlarning murojaatlari bo'ladi. Bular endi nima desam, bular buni tushungani murojaat qilyapti. Hali tushunmagani juda ham ko'p. U umuman murojaat qilmaydi. Hech kimga bormaydi. Lekin biz uni aniqlashimizni yo'llari ko'p, uslublari ko'p. Bolaning holati mana birinchi qarasangiz ertalab ta'lim muassasasiga bormayman degan xarxashani boshlaydi. Har xil bahonalar ko'rsatadi. Daftar olib bering, tufli olib bering, telefonim eski, mana sochimni chiroyli qilib o'rmayapsiz, menga achchiq taqtiryapti. Muammolar. Demak, bu muammolarni o'rganishimiz kerak. Yoki maktabda.
tushkun kayfiyatda partaga o'tirdi, faqat o'zi bilan o'zi ovora, boshini qo'yadi, uxlaydi. E'tiborsiz. Dars tugashi bilan qochib ketish xohlaydi. Bu ham bir belgilari. Buni endi juda ham ko'p belgilari bor. Endi buni bartaraf qilish uchun albatta o'sha birinchi aniqlash masalasi juda ham muhim hisoblanadi. Undan keyin mana mutaxassislar yordamga kirib, bemalol u bolani keyin o'sha ruhiyatini, jismoniy holatini, oilasini birgalikda bolani vaziyatiga kompleks baho berish degan tushuncha. Mana hozir mana ijtimoiy himoya milliy agentligini o'sha mahalla darajasida xodimlari bor. Bu mutaxassislar o'qitilyapti. Biz ko'p savol qo'yamizki, shu bolani vaziyatiga baho bering. Demak, vaziyatini baholash bu kompleks bo'lish kerak. O'shanda uni hammasi, iqtisodi, ijtimoiy holati, barcha holati uni baholanishi kerak va shunga qarab unga xizmatlar taklif qilib borilishi kerak. Mana bugun qay darajada baholanyapti mana shu bullingga uchragan bolalarimizni masalan. Nafaqat bullingga uchragan, balki jabr deydi emas, balki ularga zo'ravonlik qilayotganlar ham aslida bizning bu farzandlarimiz. To'g'rimi? Juda ham to'g'ri aytayapsiz. Hozir hamkasbim aytayotganlarida shu narsani qo'shimcha qilmoqchi bo'lib turgan edim. Bullying bu zo'ravonlik jarayonida bullyingni qilayotgan bola ham va bullyingdan jabrlanayotgan bola ham aslida bu ikkala taraf ham ijtimoiy himoyaga muhtoj bolalar va aniqlik o'sha aniqlanadigan paytida aniqlovchi ijtimoiy xodim bo'ladimi yoki ichki ishlar organlari mutaxassislari bo'ladimi, maktabdagi pedagog yoki maktabgacha ta'limdagi pedagog bo'ladimi yoki ota-onani o'zi bo'ladimi? Aytib o'tganlardek, mana shu belgilarni, ya'ni bullyingni simptomlarini bila oladigan darajada malakalari bo'lishi kerak. Va aniqlash davrida bugungi kunda ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan ishlab chiqilgan mahallalar miqyosida ishlayotgan ijtimoiy xodimlar tomonidan o'sha keys ochilishi, ya'ni biz vaziyatlarni bugungi kunda ijtimoiy ish amaliyotiga binoan keys deb ataymiz. Mana shunday har bitta vaziyat ochilganda biz birinchi bo'lib o'sha vaziyatdagi xatarni aniqlab olishimiz kerak bo'ladi. Bu o'sha umum e'tirof etilgan xalqaro hamjamiyatlar tomonidan mana shu ijtimoiy ish amaliyoti olib kelinayotgan amaliyot bugungi kunda O'zbekiston amaliyotiga joriy qilindi va ko'plab ishlatilayotgan instrumentlar orqali, ya'ni aniqlash instrumentlari orqali mana shu holatlar aniqlanadi. Yuqorida aytib o'tganimdek, bullyingni qilayotgan bola ham aslida ijtimoiy himoyaga muhtoj bola va yuqorida hamkasblarim aytganlaridek, har bir vaziyatni o'zini xususiyati bo'ladi. Masalan, u bola nima uchun mana shunday harakatni yoki xulq-atvorni amalga oshirilmoqda? Aksariyat olib borilgan tadqiqotlar aksariyati shuni ko'rsatadiki, haqiqatda o'sha zo'ravonlikni, ya'ni bullyingni ko'rsatayotgan bola hozirgi paytda yoki qachonlardir o'zi mana shu bullyingni yoki kattalar tomonidan zo'ravonlikni jabrlanuvchisi bo'lishi mumkin. Va u ham mana juda ham yaxshi maqolimiz bor. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Bu maqolning tagida ham juda ham katta mohiyat bor. Ya'ni u muntazam ravishda o'zi ko'rayotgan yoki muntazam ravishda o'zi jabrlanuvchi bo'layotgan holatlarini o'sha ong ostida, endi bunga psixologimiz javob beradilar, lekin shu narsani qaytara boshlaydi. Aksariyat holatlarda o'sha bolalarimiz o'zi zo'ravonlikka uchrayotganligi uchun biz ochilayotgan keyslarda va oilalar bilan ishlayotganimizda har ikkala tomonga ham o'sha kerakli chora-tadbirlarni ixtisoslararo tashkilotlar yondashuv ishtirokida amalga oshirishimiz kerak bo'ladi. Chunki bullying har xil joyda aniqlanishi mumkin. Albatta, birinchi navbatda agar bullying bu maktablarda ko'proq bo'layotgan holatlarga, afsuski bugungi kunda duch kelyapmiz, kelayotgan murojaatlardan ham shuni ko'ryapmiz. Maktablarda aniqlanadigan bo'lsa, demak, bugungi kunda bizani pedagoglarimiz bullying qilayotgan bolalardagi belgilarni, simptomlarni, shu bilan birga bullyingga uchrayotgan bolalardagi simptomlarni, belgilarni aniqlay olishlari kerak. Va o'z o'rnida o'sha tasaddi tashkilotlarga murojaat qila bilishni bilishlari kerak. Mana hozir bolalar orasida masalan bullyingga uchragan umuman farzandlarimizni
orqasidan mana murojaat qilib ichki ishlarga murojaat qilganlar bo'ladimi? Mana mana shu insonni farzandim, meni farzandimni tinch qo'ymayapti yoki qiynayapti. Buni deb meni farzandim ruhiy aziyat chekyapti degan bir murojaatlar bo'ladimi? Hozirgi vaqtda ichki ishlarda yuqoridagi mutaxassislar aytib o'tganlaridek juda ham hozirgi vaqtda juda ham ko'p bu borasida muammolar yuzaga kelgan. Sababi yuqorida aytib o'tilgandek, bizning qonunchiligimizda mazkur holatlarni to'liq qamrab olgan darajada normativ huquqiy hujjatlar mavjud emas. Yuqorida aytib o'tganlaridek, bolalarni zo'ravonlikning barcha shakllaridan himoya qilish to'g'risidagi qonun hujjatlariga qabul qilinayotgan qonun hujjatiga asosan, bu yerda nafaqat bullying, balki bolaga nisbatan zo'ravonlikning barcha shakllari. Bu o'qituvchilar tomonidan sodir etilayotgan yoki bo'lmasa bolaning o'zining yaqinlari, ota-onasi, qarindoshlari tomonidan sodir qilinayotgan zo'ravonliklar ham ko'p uchrayapti. Misol sifatida dars jarayonida o'qituvchilarni oladigan bo'lsak, an'anaviy biz tarbiya usuli sifatida ularni masalan doimiy ravishda yoki kaltaklash usullarini ko'ryapmiz, turli xil ijtimoiy roliklarda kelyapti, murojaatlar bo'lyapti yoki bo'lmasa turli xil bosim o'tkazib ularga qo'pol munosabatda bo'layotganlik holati bo'lyapti yoki bo'lmasa ota-onalar tomonidan o'zining farzandlariga berayotgan tarbiyada ham men uni urishim kerak, bu mening farzandim, men u bilan xohlagan ishni qilishim mumkin, men uni tarbiyalamasam ertaga men uni salbiy bir inson yoki tarbiyasi buzilib ketishga sababchi bo'lishi mumkin deb ba'zi ota-onalar noto'g'ri yo'ldan ketib qolish holatlari uchramoqda. Misol sifatida mazkur oyda bo'lib o'tgan bitta holatni aytib o'tmoqchiman. Buxoro viloyatida oyni boshida muqaddam o'zining bolasini o'ldirib sudlangan ona tomonidan buni aytmaymiz endi barcha tashkilotlar mahalla bo'ladi, mahalla yettiligi, qolgan hamkor tashkilotlarning yetarli darajada ishlarini tashkil etmaganligi oqibatida mazkur ona tomonidan ikkinchi farzandini ham xuddi shunday 3 yoshli farzandini ham doimiy ravishda tahqirlab yoki bo'lmasa bosim o'tkazib uni ham masalan urib o'ldirib qo'ygan holat uchradi. Hozirgi vaqtda tergov harakatlari olib borilmoqda. Yuqorida aytib o'tganimizdek, mazkur qabul qilinayotgan qonun bu nafaqat shu bullying balki bolani har qanday tazyiqdan himoya qilish bo'yicha biz yuqorida aytib o'tganlaridek o'zimiz birinchi navbatda bu bo'yicha bilimlarimizni oshirishimiz, mahalla yetilligi va barcha shu qatlamni shunga o'rgatib bolani himoya qilish uchun harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Bullying turlari bor. Mana misol uchun biz endi ko'proq o'smirlar to'g'risida aytamiz-da, o'quvchilar orasida. Lekin o'qituvchilar tomonidan ham bo'ladi bullying o'quvchilarga nisbatan. Misol uchun ota-onasi bilan urushib qoladi o'quvchini, keyin shu bolani bosim qilishga harakat qiladi. Yoki butun sinfga aytadi, mana mana bu bola yomon bola, u bilan misol uchun bir gaplashib qo'yinglar deydi. Yoki mana mana shu bola tufayli ba'zi bir tadbirimiz bo'lmaydi endi deydi-da, keyin qolgan hamma bola ham qo'shilishi bu bolaga demak bullying qiladi. Ki undan tashqari mana yana bitta narsa sodir bo'ldi. Yaqinda biz bordik maktabga. Demak, u hali boshlang'ich sinfda o'qiydigan bola, 3-chin sinfda o'qiydigan bolaga nisbatan shu sinfi ota-onalari tomonidan bullying bo'yapti. Bu bola o'zi tengdoshlari orasida bullying qilgan, o'zi sal nima deydi, ijtimoiy himoyaga muhtoj oiladan chiqqan yolg'iz onaning farzandi. Shu munosabat nima bo'lganki, ona buni bu bola o'zi kuchli, ham jismonan kuchli, ham ruhan kuchli bola. Maktab o'zini sinfida shu o'quvchilarni xafa qilgan, urgan, kimdir boshqa qilgan, keyin ota-onalar hammasi birgalashib bu bolaga nisbatan demak bu bola bilan o'ynamanglar, bu bola yomon bola deb har bitta o'quvchini ota-onasi shunaqa qilib bu bolaga teskari qilib qo'yishgan. Bu lekin uni har bitta fan bo'yicha baholari yaxshi bo'lgani uchun maktab uni chiqarib yubormayapti. Chunki u spets maktab, endi aytmayman qaysi maktabligini. Shu sababdan ota-onalar har bitta instansiyaga yozibdi. RUVD ham qolmadi, prokuratura ham qolmadi. Bitta o'sha bola bo'yicha bizaga ham yozishyapti o'sha bo'yicha. Bordik maktabga, ko'rdik, gaplashdik. To'g'ri, bolaning ichida ichki xavotirligi kuchli. Ona pul topish kerak, ishlash kerak, bolani boqish kerak, e'tibor bolaga kam. U juda ham aktivniy bola, lider bola.
har bitta bola nima deydi, keyin giperaktivnosti bor, hammasi shundan kelib chiqyapti. Ichki xavotirlik kuchli, ichki tanglik kuchli, qanaqa energiyasini chiqarishni bilmaydi. Bunaqa bolalar bilan o'zi 40 minut darsda o'tira olmaydi avvalambor. Ular bilan ozgina perimena qilish kerak, bu o'qituvchiga ham bog'liq narsa. Lekin shu narsalarni e'tibor olishmayapti deb biz spets maktabimiz bu bolani bizga maktabdan boshqa maktabga olib beringlar. Hamma ota-onalar qarshi. Mana bu yerda ko'rvamiz ota-onalar tomonidan bitta shu bolaga bo'ling. U bola bilan ishlaganda shunchalik ruhiyati kuchliki yetadiki, sen nima xohlayapsan desa, men yana ham yaxshi o'qish xohlayapman debdi. U biladiki ma hozir agar yaxshi o'qisam, hamma fanlarim 5 bo'lsa, meni hech qachon bu maktabdan haydab yuborsha olmaydi. Shunchalik ruhiyati kuchli bola. Lekin uni o'rnida boshqa balki bola bo'lganda sinib qolishi ham mumkin edi. Shunday. Demak, qaysidir yaxshi tomon bilan o'zini ko'rsatishga harakat qilgan. Bunday holatlar aytib o'tganingizdek azaldan bo'lgan. O'zimiz yoshligimizni eslasak, kimdir sumkasini doim kimdir ko'tarib yurgan. Qaysidir bir o'zini zo'r deb bilgan yigitni sumkasini qaysidir bir yuvosh bola ko'tarib yurgan yoki laqabi bilan chaqirganda yugurib kelgan. Qo'rqqan doim. Lekin o'qituvchilar bu narsaga e'tibor berishmagan. Masalan, o'qituvchilar yonida ham "Hey, to'polon qilma." bo'ldi. Shu bir nima deydi, tanbeh bilan o'tib ketilganda biz ham o'z o'rnida bu narsaga bu o'g'il bolalar orasida bo'lishi kerak bo'lgan narsa degan bir yuzaki qarash bilan qaraganmiz. Lekin bugungi kunda agar o'zimizni farzandimiz shu holatga tushadigan bo'lsa, hech bir ota-onaga bu yoqimli bo'lmaydi albatta. Mana shu borada masalan ichki ishlarga murojaat qiladiganlar mana maktablarda, nafaqat maktablarda, bog'chalarda ham hattoki bo'lishi mumkin bu holatlar, to'g'rimi? Xorij tajribasidan kelib chiqadigan bo'lsak, aksariyat qismi bullying holatiga tushgan bolalar, aksariyat qismi bullying holatiga tushganligini hech kimga aytmaydi. Ha, shuni. Bu sababi birinchidan o'sha bullying holatiga buller unga ta'zik o'tkazgan bo'lsa yoki zo'ravonlik o'tkazgan bo'lsa, men hozir o'sha narsani ichki ishlarga yoki ota-onamga aytsam, yana ham menga ta'ziqi yoki shu zo'ravonligi kuchayib ketadi yoki bo'lmasam menga qanaqadir tan jarohati yoki kuch ishlatiladi deb qo'rqqanidan etmaydi u narsani. Yoki bo'lmasam o'sha buller tomonidan unga qanaqadir agar shu narsani kimgadir oshkora qilsang yoki murojaat qiladigan bo'lsang, men seni yana ham battar yoki undan-da kuchli kuchlashga majbur bo'laman deb qo'rqitib qo'yadi. O'shaning uchun hozir mutaxassisimiz to'g'ri aytdilar, men ularning fikrlariga qo'shilaman. Buller mexanizmini yoki bullerni nima deydi? Asosan ko'p qismi maktablarda va mahalla ko'ylarda bo'layotganligi uchun o'sha bolalar bilan ishlaydigan mutaxassislar, ya'ni o'qituvchi, psixologlarni bullying bo'yicha o'qitish masalasini men taklif berardim. Bu bir. Ikkinchidan, maktabda hozir psixologlarni yetishmovchiligi sababi har bitta maktabda 500 ta, minglab o'quvchilar bor, bolalar bor. Bitta psixologni o'zi kuchi yetmaydi uni. Masalan, un bilan shug'ullanish yoki boshqa kimdir bullying holatiga tushgan yoki buller kimligini aniqlash birdaniga tez bo'lmaydi bu narsani. Uning uchun nima qiladi? O'sha sinf rahbaridan ma'lumotlarni oladi, o'quvchilar bilan gaplashib bir o'zini kuchi yetmaydi. Men taklif bildirardim shu maktab o'quv ta'lim muassasalarida psixologlarni ko'paytirish hamda o'sha psixolog masalan o'sha bola bilan 1 sinfdan misol uchun aytaylik 5-chi 6 sinfgacha shu bolani o'rganib, unga 20 jild qilib yig'ib qo'ysa endi har xil holat bo'ladi. Ko'p bolalar masalan sharoitiga, vaziyatiga qarab boshqa maktabga o'tkazish masalasi bo'yicha. U boshqa maktabga o'tgandan keyin u psixolog yana uni noldan boshqatdan yana uni psixologik portretini xulosasini olish uchun uni yana boshqatdan o'rganishga to'g'ri keladi. Bu nima degani? Ko'p vaqt ketib qoladi. Undan ko'ra o'sha birinchi o'qigan, avvalgi o'qigan maktabidagi birinchi psixolog 20 jildlarini, portretlarini, xulosalarini yig'gan joyida olib turib, uni o'sha boshqa maktabga o'tkazish. Uni yangi kelgan bolani oldingi psixolog o'rgangan xulosalarini ko'rib chiqib, u yana davom ettirish kerak.
Ana o'shanda biz ham vaqtdan yutamiz. Ham u bola qanaqaligini ham bildi. Endi bullying masalasi keladigan bo'lsa, o'sha maktabdagi psixologlarni shtatini ko'paytirish, boshqa ana qilish. Hozir siz aytganingizda bullying holatiga tushgan bolalar kamdan-kam murojaat etadi. Endi masalan qarang, o'zimizni farzandlarimizga ham o'rgatishimiz kerak shu narsani demoqchiman. Hozir biz bilmaymiz-da, masalan, farzandlarimiz maktabga ketadi, keladi, hammasi yaxshimi? Hammasi yaxshi. Darslar qanday bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Nazorat yo'q. Ha, masalan, biz bir nima so'ragan taqdirimizda ham ular yurak ochib aytmasliklari mumkin. Mayli, maktab o'qituvchisi, o'quvchilar, tengdoshlari ham mayli, hattoki katta insonlar, begona yoki qarindosh urug'i bo'lishi mumkin, jismoniy zo'ravonlikni ham yashirish ko'p eshitganmizda, masalan, yillar davomida mana shu masalan yosh qizchaga shunday zo'ravonlik qilingan, lekin u aytmagan. Nega aytsang, seni jazolayman, ota-onangni o'ldiraman, mana shu tazyiqlardan qo'rqib aytmagan. Bularni masalan mana shu yashirmay aytishi uchun yoki farzandlarga qanday biz yondashishimiz kerak bu ota-ona sifatida-da? Endi ota-ona sifatida bizga ko'p bolalar kelganda biz ham qiynalamiz. Masalan, hattoki sizlar ham bir ko'ngliga yo'l topishga qiynalasizlar bunday bolalarni. Yo, masalan, o'sha bolada bullying holatiga tushib, zo'ravonlikka tushgan bolani nima deydi? Ichidagi kechinmalarini biz birdaniga anaqa qila olmaymiz. Ma'lumot ola olmaymiz. Qanday yondashadi bunda? Mana hozir aytganimdek, ijobiy agar munosabatlar bo'lsa oilada, adasi va oyisi o'zaro munosabati agar yaxshi bo'lsa, mana aytishadi-ku, bolani tarbiyalamaylik, o'zingizlarni tarbiyalanglar degan gap bor. Bola oilada ko'rganini qiladi. Bu birinchidan, ikkinchidan o'zaro ishonch bo'lishi kerak bolada. U agar bilsa, mani ota-onam har qanday vaziyatda mani yonimga oladi. Men ota-onam uchun yaxshiman degan ustanovka bo'ladi ichida. Agar shu ustanovka bo'lsa, bullying bo'lgan taqdirda ham u keladi-da ota-onasiga aytadi. Meni xafa qilishyapti, mana shunaqa narsa bo'lyapti. Agarda bola o'zi oilasida o'rni bo'lmasa, ota-ona agressor bo'lsa, uni haqoratlasa, uni mazah qilsa, qo'rqoq desa, shuni ham eplomadimi desa, o'sha shunaqa paytlarda bola bekitadi ota-onasidan. Etmaydi. Agar ruxsat bersangiz, bir fikrlar bor edi menda ham. Bu maktabdagi zo'ravonliklar qadimda bo'lgan. Ya'ni qadimda O'zbekiston hududlarida bo'lganmi bilmadik, chunki u paytlarda eski maktablar haqida faqat bitta Sadirni aynini eski maktab romandan boshqa asarlarni o'qimaganmiz. Bilmadim, qolganlar o'qigan bo'lishi mumkin. Lekin buyog'i o'sha masalan Ruslanning bir Shkit respublikasi degan bir kitob bor, kinosi ham bor. Keyin o'zimizda Parda Tursunning o'qituvchi, Xudoyberdi To'xtaboyev 5 bolali yigitcha degan bir romanlari ham bor-da. Bularda faqat endi bolalar uyidagi voqealar yoritilgan. Tomonida biz maktablardagi zo'ravonliklarni biz yeralash orqali bilamiz. Yoki Amerika kinolari orqali bilamiz. Endi men bilan bir hazil anaqa deb o'ylardim. Endi men o'zi qishloqda o'sib, qishloqda juda katta fojiaviy darajada bo'lmagan bizda. Ochiq bo'lgan, zo'ravonliklar bo'lgan, lekin samimiyat ko'proq. Ular samimiyat bo'lgan o'zi, ochiq bizda. Endi ko'proq bu muammo shaharda, ayniqsa hozir ham mana hozir endi qishloqlarga ham yetib bordi bu narsalarki. Nimaga? Nimaga desangiz, bitta sabab bor. Buni bilamanki, bitta sababi maktabda intizom susayib ketgani bo'ldi. Masalan, biz Amerika kinolarini ko'ramiz. Har bir maktabida o'zini ustavi bo'ladi, nizom bo'ladi. Shunga chidasa o'qiydi, bo'lmasa bemalol. Chunki Amerikada bilamiz, ko'proq xususiy maktablar, davlatniki ham bor, endi davlatniki majbur. Hamma o'qiydi, lekin xususiy maktabda tarbiyasi og'ir bolalar talabga javob bermaydi, bemalol kattagacha haydab chiqazib yuborishadi ularda. Shuning uchun birinchi o'rinda biz maktabda intizomni kuchaytirishimiz kerak. Bo'ldi, gap tamom, vassalom. Endi hozir jabrdiyda bola ota-onasiga boradi, ota-onasi ichki ishlar organlariga murojaat qiladi, una qiladi, direktor bilan urushadi, ketdi. Keyin u bola nima degan laqab oladi? Terpila. O'zbekchasini bilmayman nimaligini, chaqma chaqar deylik yoki shuna qilib, undan battar yana kamsinish boshlanadi. Men o'ylaymanki,
mehr oqibatni kuchaytirishimiz kerak birinchi sinfdan boshlab. Masalan, men sinfdoshlarim mana 60 ga kirgan bo'lsak, biz hammamiz aqlimiz. Biz to'g'ri urushganmiz, lekin 2 soatdan yarashib ketganmiz biz. Biz juda katta bir fojiaviy zo'ravonliklar bo'lmaganmiz biz davrimizda. Shuning uchun men aytmoqchimanki, hozir yana o'sha birinchi o'rinda yana qaytaraman, maktabda intizomni kuchaytirish kerak. Faqat bo'ldi. Muammoni shu bilan hal qilishimiz mumkin. Hozir mana bu aytayotganlar psixologlarni ko'paytirishimiz kerak. Nimaga ortiqcha xarajat qilishimiz kerak? Biz davrimizda har bir o'qituvchining o'zi psixolog bo'lgan. Masalan, men 84-yilda 1984-yil armiyadan kelib o'qishga kirdim va u paytlarda katta avlod biladi. Uchilishcha degan bir ta'lim dargohi bo'lar. Hozir yoshlar bilishmaydi. Hunar texnika bilim yurti. Qishloqda qishloq hunar texnika bilim yurti, shaharda shahar hunar texnika bilim yurti. Qo'pol qilib aytganda eng bezorlar o'qiydigan maskan sifatida ko'rilar. To'g'rimi? Masalan, men ishim faoliyatimni xuddi shu uchilishchadan boshlaganman. 100% xuliganlikdi, bezorlaydi. Hammasi viloyatlardan kelgan, majburlab 8-ni bitirganlarni Toshkentga yuborishgan edi. Shular bilan ishlaganmiz biz. Biz psixolog bo'lganmiz. Oddiy bir qo'rqoq bolalarni urganlar bo'lishgan, o'sha zo'ravonlar biz ishlaganmiz hamma o'shalar bilan. Bitta fikr etganmiz. Sanlar o'zbeksanlar. Hammalaring musofirsanlar. O'rtoq bo'lib, keyinchalik bir-biringlar bilan ulfat bo'lib ketishlaring mumkin emasmi? Masalan, deylik, Termizdan kelgan bola, bu yoqdan Andijondan kelgan bola, misol uchun aytmoqchiman-da, viloyat respublikamiz hamma viloyatdan kelgan edi. Men ishlagan hunar texnika bilim yurtida. Keyin oxiri urushildi, so'kishildi, lekin o'sha murabbiylarni, o'qituvchilarni va ishlab chiqaruv ustalarini sa'y harakatlari bilan 3 yildan keyin ular do'st bo'lib ketishgan hammasi. Bir narsaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Davlat uzun siyosatda jamiyatda bolaga nisbatan zo'ravonlikka toqatsizligini shakllantiryapti. Va biz shu doirasida ijtimoiy tarmoqlar orqali yoki mana murojaatlar orqali bolaga bo'lgan zo'ravonliklarni aniqlaymiz. Ba'zan o'ylashimiz mumkin, zo'ravonliklar haddan oshib ketyapti deb. Yo'q. Chunki buni biz qo'limizda tahlillar bor. Qaysi darajada turganini bilamiz. Lekin bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak. Bolani vaziyatiga ta'sir qiluvchi holatlar. Misol mana atrof muhit, ekologiya, iqtisodiyot, ijtimoiy holat, migratsiya. Hozir mana mehnat migratsiyasi tufayli ham ko'plab bolalarimiz nazoratsiz turibdi. Hatto vasiy homiylari belgilanmagan. Bobo buvini qo'lda qolib ketgan. Bobo buvi misol hozirgi vaziyatlarga baho berish darajasida emas. Endi ikkinchi tarafini ko'rsak, bizda 18 yoshgacha 12,5 million bolamiz bo'lsa, 6,5 million maktablarda turibdi, uyushgan holatda. 14-19 yoshdagi bolalarimiz 5 million 300 mingdan ortiqroq. Ular ham uyushgan holatda aksariyat turibdi. Maktablarimiz 10 mingdan ortiq. Va demografiya o'sish baland. Bir yilda o'rtacha 600 misol atrofida ko'payib boryapmiz. Mana shu amalda turgan hamma ijtimoiy muassasalarimizga nagruzka oshib boryapti. Endi yana o'sha bolaxonalar to'g'risida konvensiyasiga qaytadigan bo'lsak, unda ta'limga qo'yiladigan shartlardan biri davlatlarga ta'lim deydi. Umumiy insoniy qadriyatlarga mos holda boshqa davlatlarni o'sha urf-odatlarini hurmat qilgan va o'zini milliyligini, o'zini qadriyatlarini chuqur bilgan holatda toqatsizlikni bartaraf etib, har xil o'sha chuqur otgan urf-odatlar, diniy qarashlar, patriarxal qarashlardan voz kechgan holatda bag'ri kenglik, mana bu yoq ham bor, shuni aytdilar. Bolani bag'ri kenglik asosida tarbiyalang deydi. Endi hozir biz ta'lim yo'nalishiga shunga o'tmaydigan bo'lsak, mana jarayon qanday, yuk qanday kelyapti. Biz migratsiyani to'xtata olmaymiz, misol uchun. Baribir bolaga vaziyatga ta'sir qiluvchi kuchlar bor, lekin bular shuni oqibatda bullying ta'siriga tushib qoladi. Oddiygina. Mana men misol, men o'zim Toshkentda kelganimda bolalarim yosh bo'lgan.
yaşas joyunda ko'chib o'rganman, maktabdan maktabga o'tib o'rgan. Bir katta qizim bo'linga tushardi, ikkinchisiga o'tsa kichkina qizim bo'linga tushardi misol uchun. Chunki uni boshqarib bo'lmaydi. Endi yana bir tarafi, bizda mana ombudsman soatida maktablarga bola huquqlari bo'yicha o'sha tushuntirishlar, huquq madaniyatini oshirish jarayonlarida bir qizimiz savol beryapti. Aytingchi, o'qituvchi ota-ona o'quvchini ota-onasini o'quvchilar oldida muhokama qilishi mumkinmi? Yo'q desam, o'qituvchi turyapti-da, siz faqat biladi huquqini o'rgatmang, biladi majburiyatini ham o'rgatib qo'ying. Yo'q, mumkin emas. Demak, shu muhokama qilgan-da. Mumkin emas. Mumkin emas. Oldin huquqini shakllantiramiz, huquqini o'rgatamiz, keyin u majburiyatlarni zimmasiga oladi. Bola bilish kerak uni huquqi qayerda boshlanadi, qayerga tugaydi. U o'zining huquqini bilmasa-da, qanday birovni huquqi haqida tushunchaga ega bo'ladi? U o'zining huquqi boshlanib, ikkinchi o'rtog'ining huquqi boshlanayotgan paytda buni huquq tugayotganligini bilish kerak. Bu yerda o'qituvchi bevosita bolaga mumkin hammasi. Mumkin. Sen onani keyinchalik biz bildik, endi uni onasini misol o'qituvchini o'quvchilar oldida muhokama qilgan va qiz o'sha bullying obyektiga aylangan. Ko'p bunaq holatlar ham bor. Aynan o'qituvchilarning o'zini qarashlari, o'zini o'sha maraqalar orqali ma'lum bir o'quvchini shunga jalb tortib ketayotganligi. Aslida u bunga qarshi kurashib borish kerak edi. O'sha bag'ri kengligini shakllantirish kerak edi, millatlar do'stligini shakllantirib borish kerak edi. Urf-odatlarni hammani o'zining urf-odati borligini, hammani millati borligini, hammani ijtimoiy kelib chiqishi borligini va hammasi bir insonligini shakllantirib borish kerak edi. Aslida bu yilgi o'tgan holatlari ham bor. Keyin yana bir savol berdi, ota-ona qanday bo'ladi? Bizda ota-onalarimizni misol, mana bolalarimiz tarbiyalab kelyapmiz, bular bo'lajak ota-onalar. Lekin ota-ona o'zini imkoniyatidan, o'zini salohiyatidan, o'zini bilimidan, o'zini ong darajasidan kelib chiqib bolasiga tarbiya beradi. Lekin bu degani bu bilan cheklanib qolish kerak emas. Demak, jamiyat bor, atrof bor. Umuminsoniy qadriyatlar, umuminsoniy misol odob-axloq qoidalari bor. Bu qoidalar hamma joyda bor. U misol bola maktabga ta'limga keldi, maktabga keldi. Har bir muassasani o'zini odob-axloq qoidalari bor. Misol mana bizni ta'lim to'g'risidagi qonunimiz 48-moddasida ham yozib qo'ygan. Ta'lim ishtirokchilari hech qanday holatda boshqa ta'lim ishtirokchilariga jismoniy yoki ruhiy yoki o'sha boshqa shaklda ta'sir ko'rsatishi mumkin emas. Va uni misol o'zini ichki nizomlari bor, qoidalari bor. Misol pedagogni odob-axloq qoidalari turibdi. Unda ham ko'rsatib o'tilyapti. Endi shu muassasaga kelgandan keyin shu o'quvchi ham qonunlarimiz ham muassasaning ichki tartib qoidalariga rioya qilish kerak. Unga rioya qilish uchun demak uni talab qiladiganlarni o'zi ham unga rioya qilib borish kerak. Demoqchimanki, agarda biz faqat ota-onaga nagruzka tashlab bo'lmaydi bu yerga. Faqat ota-ona aybdor, ota-ona qilmayapti. Yo'q, biz bo'lajak ota-onani tarbiyalab kelishimiz kerak. O'sha ota-onani o'zi bag'ri keng, o'zi zo'ravonlikka toqatsiz, o'zi mana shu bir ijobiy xislatlari rivojlanib kelsa va zimmasiga bolamni tarbiyalayman, men bolam tarbiyasiga mas'ulman, bolam tarbiyalash uchun yelkamga tushgan barcha majburiyatlarni bajaraman degan ota-ona chiqsagina u bolalarini boshqara oladi. Aksar holatda ota-onaga kelgan bolani muammosini ota-ona boshqara olmaydi. Bu chuqurlashtirib qo'yish mumkin naborot. Shu o'rinda mana hozir bolalarimizni jabrlanishi haqida aytyapmiz, lekin ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz. Sizlab hurmat qilib gapirayotgan ustozlarni ham bir tinga olmayotgan bolalarni ko'ryapmiz-da. Hurmatsizlik shu darajadagi haqqingiz yo'q degan. O'zini huquqini bilgan kishi bo'lib ustozlarga haqqingiz yo'q deydi. Demak, ustozning huquqini bilmaydi-da u. Masala shu yerda. Bolaga ustozining huquqi borligini
tushuntirib qo'yishimiz kerak. Ota-onalar ham hattoki bir fikr bor. Juda bilasizmi, uchrashuv degan komediya filmlarimiz bor, bilasiz. Shunda lavhalardan iborat bitta lavha bor, Ergash Karimov o'ynaydi bosh rolda. Uni bolasi hammaning bolasini urib yuradi-da. Keyin oxirida bir valisabit haydab keladi, Baxtiyor Ixtiyorov. Baxtiyor Ixtiyorov bolasi Ergash Karimov bolasini uradi-da, keyin chidamaydi, bilasizmi? Mana shunaqa ota-onalar ko'payib ketyapti hozir. Bolasini sen to'g'ri qilsan deb. Boshqalarni ursa nima? Shuning uchun men aytamanki, shu kabi ota-onalarni jazolashimiz kerak. Masalan, mustaqillikgacha bo'lgan davrda rahbarlarning bolalarini umuman, masalan, bizdan tumanda deylik, hammasi otasining mansabini hurmat qilib shunda yurishgan. Deyarli haddan oshgan bolalar bo'lmagan, o'sha amaldorlarning bolalari-da. Bilmadim, mingdan biri bo'lishi mumkin. Tarbiyasi buzilib sal kibrlanib. Nimaga? O'sha paytda agar amaldorni farzandi qandaydir bir ish qilib qo'ysa, otasi partiyadan ketardi va jazolanardi. Keyin bu amaliyot barham berildi. Bolami, bolani ro'yxatga olib qo'yishdi ichki ishlar organlari. Anaqa shu bilan muammo hal bo'lgan deb bo'ldi. Men o'ylaymanki, hozir mana ko'rib turibmiz ijtimoiy tarmoqlarda bolani ota-onasi qandaydir jarimaga tortilyapti. Mana buni kuchaytirishimiz kerak biz. Ko'proq qancha ota-onani jazoga tortsak, mayli qamamaylik, ana qilmaylik, lekin jarimani ota-onasi topib, to'lab va buni biz ijtimoiy tarmoqlarga qilsak, sal bo'lsa uyga borgandan keyin, "Ey o'g'lim, sen meni sharmanda qilding-ku. Endi buni yig'ishtirgan, xo'p, shuni qilmasang nima bo'ladi?" deb sal uyda tarbiya bo'lardi. Tarbiyani uyda boshlash kerak. Bir Hunar texnika bilim yurtini bir direktori bor. U pensiyaga chiqqandagi bitta oltin gapi menga aytdi-da. Biz dedi bolalarni dedi tarbiya qivurimiz, qivurimiz dedi. Endi pensiyaga chiqib dedi bitta narsani bildim dedi. Ota-onasini tarbiya qilishimiz kerak ekan dedi. Men endi bildim, aqlim yetdi dedi. Shuni men fursatdan foydalanib tomoshabinlarga aytmoqchimanki, ota-onani tarbiya qilishimiz kerak birinchi o'rinda. Oilada tarbiyani boshlashimiz kerak birinchi o'rinda. Mana shundagina bola maktabda o'zini to'g'ri tutadi deb o'ylayman. O'rda mutaxassisimiz to'g'ri aytib o'tdilar. Birinchi navbatda bu holatda asosiy muammo bu oilada bo'ladi. Sababi biron bir oila yoki biron bir ota-ona yoshligidan, masalan, bolasi bog'cha yoshida bo'ladigandan boshlab katta bo'ldiki bolam jinoyatchi bo'lsin, biron bir jinoyat yoki biron bir lider bo'lsa ham jinoiy sohada yoki bo'lmasa salbiy sohada lider bo'lsin deb aytmaydi. Lekin o'zi bilgan va bilmagan holda oilaviy muhit, masalan, er-xotinning o'zaro munosabatida yoki bo'lmasa o'zi bilmagan holda teng qurullarga bolani, masalan, borib urishing kerak, sen ham qanday javob qaytargan bo'lsa, sen ham xuddi shunday munosabatda bo'lishing kerak deb bolaga xato tarbiya berib yoki noto'g'ri yo'lni ko'rsatganlik oqibatda yoki bo'lmasa bolalar bilan yoshligidan onasi yoki otasi xuddi katta bolalarda yoki o'zini tengqurlardek muomala qilib, uni masalan u bilan sirdosh bo'lib, unga to'g'ri yo'lni ko'rsatsa, tabiiy ravishda bola unga o'zini gaplarini kelib aytadigan bo'ladi, u bilan maslahatlashadigan bo'ladi. Qachonki ota-ona bola bilan masalan maslahat qilib, uni fikrlarini ham inobatga olsa, uni qiziqishlarini inobatga olsa, mana yuqorida aytib o'tgan bullying holatlarida ham yoki bolani qaysidir ma'noda jamiyatdan ajralib qolishi bo'ladimi yoki tazyiqqa uchrash holatlarini shu ota-onasiga aytadi. Yoki bundan tashqari yuqorida aytib o'tdilar, ota-ona javobgarligini kuchaytirish. Bu juda ham to'g'ri aytib o'tilgan misol. Misol sifatida oddiygina aytib o'tishimiz mumkin. G'arbda, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida oddiygina o'zini farzandini tarbiyasi bilan shug'ullana olmaydigan yoki bolasiga to'g'ri tarbiyalay bilmagan yoki unga bosim o'tkazgan yoki har qanday zo'ravonlik o'tkazgan ota-onaga eng bitta oliy jazo sifatida shunday narsa oladiki, ota-onalik huquqdan mahrum qiladi. Oladi davlat o'sha tarbiyasi bilan shug'ullanib biladigan oila bo'lsa oilaga, yoki bo'lmasa boshqa bir jamiyat o'z bor, bizda oilaviy bolalar uyi bor, boshqada beradi. Bu asosiy maqsad nima bundan? Bundan, ya'ni ota-onalarni tarbiyalash. Ya'ni shunday qilsa, bu qolgan ota-onalar masalan xulosa qiladiki, demak, bola o'zbek uchun aziz, muqaddas bu oilaning masalan kelajagi, davom ettiruvchisi. Tabiiy ravishda boshqalarda ham bu xulosa bo'ladiki, men bolani yoshligidan shu tug'ilgan vaqtdan boshlab tarbiyalab, unga yaxshi tarbiya bersa, bu kelajakda jamiyatda o'zini masalan mevasini berib, foydali yo'lga kiradi deb o'ylaymiz. Hozir bundan tashqari hozir mana biz jismoniy zo'ravonlik to'g'risida gapiryapmiz. Tazyiq
to'g'risida gapiryapmiz, lekin juda hozir keng tarqalgan informativniy buling. Internet tarmoqlari orqali, misol uchun Telegram kanalda guruh ochadi bitta sinf, o'sha jabr deydani hammaligi birgalashib o'sha yerda bullying qilishadi. Ana o'sha hozir juda ham keng tarqalgan bo'lgan. Mana shu narsa. Bizlarni hozir hukumatimiz katta e'tibor berganlari bekor emas, chunki ota-ona avvalambor hamma ota-ona bolasi uchun faqat yaxshilikni xohlaydi. Ulardan da yaxshi hayot kechirishini xohlaydi. O'shaning uchun maktabga bola o'qish uchun boradi. Ota-ona ham shu bolani o'qish uchun yuboradi. Lekin hozirgi globallashuv asrida bola nima deydi, urbanizatsiyada aholi ko'payib ketgan. Shuning uchun ham hozir mana sinflarda 40tadan 45talab o'quvchi o'tiribdi. Bitta o'qituvchi hamma o'quvchilarga, misol uchun, bir oy agar misol uchun 2tadan 3tadan o'quvchi so'rasa, baho qo'yishga vaqti bo'lmayapti. So'rashga, ularni so'rayman deydi-da, javobini bahosiz qolib ketayotgan o'quvchilar bor. O'sha ne to, işte, darsini o'yiplamayapti. Ular tarbiyasi bilan shug'ullanishga vaqti yo'q. O'shaning uchun hozir maktablar shuni ham ko'rib chiqish kerak. Vmestimis bor sinflar, sig'imi bor. Ana o'shani nechtagacha bo'lish kerak o'quvchi? Nima uchun 40tadan o'tiradi? Nima uchun 45tadan o'tiradi o'qituvchi? Qaysi qanaqa bitta o'qituvchi shuncha bolaga dars bera oladi? Uni darsiga qaraydimi, yo'lan xulqiga qaraydimi? Uni vaqti yo'q o'shaning uchun. Men o'zi maktabda ishlaganim uchun shuni bilamanki, o'qituvchilar kelgan bolaga tashib, kuchli bolaga tashab qo'yadi. Mashina ta'zirini berib qo'ygan yomon o'qiyapti. Yoki men buni qarab qo'ylaring, keyin bola birgalashib, ularda taqlid kuchli, hozir mana o'smirlik davrlarga o'tayotgan bolalarda taqlid kuchli, o'qituvchini qilgan harakatini taqlid qiladi. O'qituvchi buni yomon dedi, ma, demak buni biz yaxshilab bosim o'tkazishimiz kerak deydi. Yoki yozgan yangicha nimasi chiqqan, butun sinf bitta bola bilan prosta gaplashmaydi. Bu ham bitta bullying turi. Bolaning ruhiyatiga bu juda ham katta ta'sir qiladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, birinchidan shu sinf sig'imini ko'rish kerak. Bitta partada 3tadan o'tiradigan o'quvchilar ham bor maktablar. Shunday. Ko'rib chiqish. Anaqa eng zo'r maktab. Mana men misol uchun bilaman, maktablar eng zo'r maktab kirsang, birinchi sinflarda 40tadan 45tadan bola o'tiradi, bitta partada 3tadan bola o'tiradi. Bu ham bo'lsa noto'g'ri. Keyin meni taklifim dars kiritish kerak. Emotsional bolalarning emotsional intellektini oshirish uchun dars kiritish kerak. Men o'zim dars berganim uchun shu narsani aytaman, o'zim tajribamdan. Men dars bergan o'quvchi, 1-sinfdan 4-sinfgacha dars berganman. Programma bo'yicha o'zimni programmam bor edi, 1-sinfdan to 4-sinfgacha. I bolalarning rivojlanishini ko'rganman. Qanchalik ular o'zini his-tuyg'ularini anglaydi, o'zining emotsiyalarini anglaydi, hozirgi paytda nima his qilayotganini anglaydi. Yoki misol uchun empatiyasi kuchli bo'ladi o'zining sinfdoshlariga nisbatan. Ana o'sha bola уже boshlang'ich sinfdan o'smirlik davriga o'tadi, 6-sinf, o'sha yerda уже yo'q bullying. Chunki bular уже bir-biri bilan shunchalik hamjihatlikda inoq bo'ladiki, o'sha sinf bir-birini tushunadi. Empatiyasi kuchli bo'lgan bolalarda уже u sinflarda bullying bo'lmaydi. O'shaning uchun menimcha shu emotsional intellektni rivojlantirish bo'yicha darsliklarni agar kiritsa, juda ham yaxshi bo'lar. Bugun hozir O'zbekistonda bolalar huquqlarini himoya qilish bo'yicha milliy amaliyot qanday bo'lyapti? Bizda mana yuqorida ham aytayapmiz, bola huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini ta'minlash uchun xalqaro milliy bazamiz yetarli darajada. Va biz hozir aniq mana maqsadli yo'nalishlarda bolalarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha qonunlarimizni takomillashtirib boryapmiz. Va shu bilan birgalikda o'sha hamkor tashkilotlar, bu maktabgacha va maktab ta'lim, sog'liqni saqlash, ichki ishlar, prokuratura, ijtimoiy milliy himoya agentligi, mana hamma mana shu bolani zo'ravonlikni barcha shakllarda himoya qilish to'g'risida qonunni ishlab chiqish jarayonida birgalikda olib borildi va bu muammolar birgalikda misol muhokamalardan o'tkazildi. Endi yana bir tarafi bizda hozir o'sha Birlashgan Millatlar
tashkilotining bola huquqlari to'g'risidagi konvensiyani O'zbekiston bajarishi bo'yicha bola huquqlari qo'mitasiga har 5 yilda davriy hisobotlar berib keladi. Mana 22 yil sentyabr oyi davriy hisobot berildi. Va yakuniy tavsiyalarini biz oldik. Va yakuniy tavsiyalarida o'sha bolalarga nisbatan zo'ravonlik masalasida O'zbekiston tomonidan hal qilinishi kerak bo'lgan masalalar yana qo'yildi. E'tirof etdi ular O'zbekistonda juda katta ishlar amalga oshirilyapti. Lekin baribir ham mana shu yerda muammo bor. Bu birinchi taklif shunday bo'ldiki, mana shu bola huquqlari buzilishiga doir yoki zo'ravonlikka doir masalalarni muvofiqlashtiruvchi organni shakllantirishi va mutasaddi organlarni o'zaro hamkorligi. Mana muvofiqlashtiruvchi organ hozir qonun doirasida shakllanyapti va qolgan organlar misol shunga birgalashib bu bitta mexanizm. Buni biz ajratib olib bir narsaga erishib keta olmaymiz. Shu uchun yana bir muhim masala turibdi. Endi qonun chiqqandan keyin baribir ham biz bu ichki jarayonda bu ishni amalga oshirib boryapmiz. Mana shuni oldini olishga qaratilgan chora tadbirlar rejasi. Bu yaqin 5 va yaqin 10 yillikda. Bu reja 6 oy bajarilib, 6 oydan keyin degan narsa emas. Bir 10 yillik strategiya turish kerak hozir oldimizda. Qanday edik? Qaysi holatga keldik? Va qanday natija berdi? Bu juda muhim. Va yana bitta eng muhim narsa mana shunday holatlarda standart operatsion proseduralar deydi, standart amaliyotlar. Mana shu standart amaliyotlarni biz har bir organ uzun faoliyatiga singdirish kerak. Mana bu yoq aytdi, mana kes ochamiz dedi. Xo'p, bitta masala ochildi. Demak, xabar keldi. Kim nima ish qiladi? U bor so'rab o'tirish kerak emas. Menga mana shu maslahat beryoring, nima bu? Yo'q, u bo'ldi, shu masala keldimi? Demak, uni algoritm bor, uni amalga oshirish mexanizmlari bor, u ishlab ketish kerak, tamom. Mana shunga erishishimiz kerak. Endi eng muhimi davlat misoli o'zini siyosatini olib boryapti, lekin jamiyatni unga beradigan javobi ham muhim. Demak, bu masalada davlat va jamiyat maqsadlarini birlashtirish kerak. Va bitta maqsad sari harakatlanish kerak. Agarda biz alohida bo'lib turib, hammasini davlat qilib bersin, hammasini maktab qilib bersin, ijtimoiy qilib bersin desak, bu maqsadlarimizga erisha olmaymiz. Boya ham aytdik, ota bo'ldingizmi, ona bo'ldingizmi, demak mas'uliyatni yelkaga olishingiz kerak. Kerak bo'lsa, otalik, onalik haqida o'qishingiz kerak. Kerak bo'lsa, bolani har bir muammosini o'zingiz yecha olmayapsizmi? Kimdandir o'sha maslahat so'rashingiz kerak va bu muammoni ijobiy qanday bartaraf etish mumkinligini bilish kerak. Mana hozir bitta bu yoq to'g'ri fikrda aytdilar. Bir yigit, o'smir yigit o'zi tengi qizni yaxshi ko'rgan va rad javobini eshitdi. Rad javobini ham hazm qilish kerak-ku. To'g'rimi? Inkor etilishni ham bilish kerak. Inkor etilishni ham bilish kerak. U nima qildi? Qizni telefon raqamini oldi, parnosatga joyladi va sinfdoshlar Telegram guruh kanaliga tashlab yubordi. Bu shunaqa edi. Qiz hech kim bilan muhokama qila olmaydi. Otaga ayta olmaydi, onaga ayta olmaydi. Dugonasi yo'q, opasiga ayta olmaydi. Bu vaziyatga tushmagan. Taqib har kuni mish-mish mana bu yotgandek kanal orqali unga o'sha boykotlar e'lon qilingan. Asoslar qilingan, ota-ona bilmagan, toki qiz o'zini o'sha o'zi o'qiyotgan maktabni yuqori qavatidan pastga tashlab yubormaganligicha. Ana undan keyin ham misol bu holat ichki ishlarda ko'rilyapti. Aniqlanyapti misol keyinchalik o'zi nima bo'lgan, nima sabab psixologlar kiryapti keyin bunga. Lekin qizni ruhiyat o'zgarganligini, qizni misol kayfiyat buzilganligini ota-ona ham bilish kerak edi-ku. Albatta. Ota-ona maslahatlash kerak edi-ku. Balki ota-ona hozir mana Sharofiddin akam to'g'ri aytdi. Buncha psixolog
nima kerak resurslarni ko'paytiribdi. Agar ota-ona o'shani anglab ololganda edi, u o'zi ongli ravishda bironta mutaxassisga borgan bo'lardi. Shunday. U angla olmaganligi uchun bu yerda men ham to'g'ri, hamma misol kelib psixolog har bir bolani boshda o'tirish kerak emas. Biz bola bilan shug'ullanadigan har bir odamni shunga o'rgatishimiz kerak. Har bir odam o'sha bolalar psixologiyasini o'rgangan bo'lish kerak sohada. Yondashuvini, gaplashishni bilish kerak. Mana shundagina maqsadga erisha olamiz. Biz bor resursini beradi, yo'q bo'lsa nimani beradi? Psixologik salohiyati yo'q-da, misol uchun hamma baravar emas. Bir so'z bilan aytganda, biz hamma narsa oiladan boshlanadi deymiz va demak, oiladagi tarbiyani, oiladagi muhitni, milliylikni, o'zligimizni bir mustahkamlamas ekanmiz, boshqa bir atrofdan yaxshi natija kutishimiz to'g'ri bo'lmaydi menimcha. Barchangizga tashrifingiz va bergan fikrlaringiz uchun rahmat aytamiz. Azizlar, ko'rib turganingizdek, bugun biz eng dolzarb mavzulardan birini muhokama qildik. Shunday ekan, barchangiz o'z oilangizda farzandlaringizga e'tiborli bo'ling deymiz va oilangizga xotirjamlik tilagan holda xayrlashamiz. Omon bo'ling.